Jinjir tozasi, magnitolani dodasi. Tog'a? Nima qilyapsiz, tog'a? Ha, kel, jiyan. Hijom olyapti turdim hozir, ha? Jiyan, o'tirib tur, kofe ichib olay. Shakar kam bo'lib qopti-da. O'zi nimaga keluvding, jiyan? Ha, ayam jo'natdi, tog'ingdan ish o'rgan deb. Bo'ldi, o'rgataman, qiynalib qolmaysanmi? Qulog'ing shalpang qulog'mi? Hozir to'g'irlab qo'yaman. Qimirlamay tur, qimirlamay tur. Ha, ana, chippa chiroyli bola bo'lding, jiyan. Ketdik endi ishga. Vuy, tog'a, Flavis korxonasida ishlaysizmi? Hada, mozosiramay o'tir, tushib ketasan. Vuy, tog'a, qiynalib qolmaysizmi? Men senga ani tirnoq o'stirib, qoshin laminatsiya qiladigan erkaklardan emasman. Tasha yana. Tog'a, bu nima? Bu Flavis Lux yangi chiqqan. Ichida Flavisning 6 xil ta'mi bor. Magazinga kelsang, Flavisni ba'zi ta'mlarni topa olmaysan, to'g'rimi? Endi magazinchilar mana shu Luxni olsa, klient so'ragan ta'mini olib beraveradi. Sinfdoshlar bilan, oshnalar bilan toqqa, choyxonaga chiqmoqchi bo'lsang, mana shu Flavis Luxdan bitta olib olaverasan. Lekin jiyan, mana dushesligi o'ta qichiq chiqqan-da. Tog'a, yordamingiz kerak. Mana shuni ikkiga bo'lib olish kerak. Mashina buzilib qoldi. Ha, bo'ldi, menda u. Tishni ikkiga bo'lib yubordi-yu. Usha uni. Hech narsa qilmaydimi, tog'a? Ey, yosh bola ekan, qo'ying, tog'a. Ish o'rganyapti, aralashsin. Mana odamni sachi o'sadi-yu, jiyan. Sen xavotir olma, qo'ling ham o'sadi. Avayla, avayla, sevgimni avayla, bu yurak. Voy dada, yaxshimisiz? Ha, rahmat qizim, ancha yaxshiman. Kuyov, siz yaxshimisiz? Shu beparosat kuyovim bor deb baxillarni qatga kiyishni ham bilmaydi. Qani atamaskachi qaynotang. Mana shu jicha chimchiq chichib ketsa ham, o'sha oh oh deb yotib olasiz-a? Vahima qilmay, kuyov bola. Meni ko'rgan nima olib keldingiz? Mo'ni olib keldim, mo'ni. Helikopter, helikopter. Nevarangizni vertolyotini olib keldim, o'ynab o'tirasiz. Ukol vaqtingiz bo'ldi. Iya, men ukoldan qo'rqaman. Sizga qilmayman-ku. A, bo'pti, keling, sizga ham qilib qo'yaman. Ey, kuyov bola, san narom yoting, siqilib qoldik. Juda bir beso'naqasiz-da. Mo shilanga nima qilyapti? Ukol vaqtingiz bo'ldi. Bo'ldi, men ukol qilib qo'yaman. Ha, yo'q, o'zim qilaman. Yo, tuzalsa yaxshi tuzalsin deb u kattasini olib kelganman-da. Voy, nima qilyapsiz? Qatirmang, dada, qatirmang. Kuyov bola. Qatirmang. Ha, onasini ham sen boshqa joyga ketib qoldi. Bilsangiz qilmaysizmi, ha? Voy. Kuyov bola, oling, bu narsalardan yeb o'tiring. Ko'chada ovqatlanib kelgandim. Shu yeganingizdan bir kosa olib kelmabsiz-da. Hamma yer ishlamayaptimi? Agar ha desangiz ko'zingizni yuming. Noto'g'ri qilganda ukolni. Voy, iflos. Trenddagi suvlardan ichib qo'yasizmi? Flavisni yangi chiqqan o'rmon mevali ta'mimi? Vo. Ichasizmi? Ha deganingizda berardim. Ammo zo'r suvda 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti, ey. Ikkinchi ukolingizni oladigan vaqt bo'ldi. Dada, ikkinchi ukolni ham kuyovim qilsin desangiz, ko'zingizni yumib oching. Yumib oching. Voy dadasi, qo'y, unaqa qilmang. Yana nimadir qilib qo'ymang, o'zim qilaman. Ko'zingizni yuming agar men qiladigan bo'lsam. Yo'q, men qilaman, hozir aytadi o'zi. Bo'ldi, men qilaman. Dada, Malibuingizni burib, oldini yo'q qilib, lab o'qib qo'ydim. Ha, zarar ko'rdi, yana mashinani urdingmi? Dada, наоборот, zo'ru, palasaga kelganingizda bunday qilib qarab qo'yasiz, bosmadimmi deb. Ye, dadam yangi mashina olibdimi? Solishli ekan. Dada, Ha. Ruslan aka ukalari bilan urdi. Endi nima yuradi? Ko'ziga отвертка tiqib oldim. Onangni nimaga shunaqa qiladimi? Choling beramisan. Dada, qarang, fint ko'rsataman. Yo, bolam, bolam. Hech narsa qilmadi. Ye, onnangni. Dadammi? Men sizni ko'ryapman. Hormanglar, hormang. Ey, qochmang. Yuzingizni skrinshot qilib oldim ko'zimda. Ayam qiladi. Jon bolam, faqat ayangizga aytmay, xo'pmi? Xohlagan narsangizni olib beraman. Rosa. Qaydan olding qo'lingdagini? Aytaman, ona aziz, dadamni bitta toltayda bitta qiz bilan ushlab oldi. Aytmayman deganing-ku. Aytaman, gitasi yo'q ekan ichida. Men diskotekaga bormoqchi edim gitada, tufli bor joyga. Aya bitta toltayda bitta qiz bilanchi gaplashib turishgan ekan. Aytma, PlayStation beraman dedi. Yo'q deb sizga aytdim. Men echkimanda. Xotin, nima olib bering? Kitana win. Aya, fatality qiling.